Shu paytda Zumunga chaqnash mahoratidan foydalanishni aytadi, chunki uning boshqa vaqti qolmagandi. Bekyusel vaqti qolmaganligini bilib, yugurishni boshlaydi va ulardan qochish uchun jon-jahdi bilan yuguradi, lekin ular uning orqasidan qolishmaydi. Bekyusel shuni biladiki, agar shunaqa sekin yuraversa, uni qo'lga olishlari mumkin edi. Shuning uchun u chaqnashdan foydalanishga qaror qiladi va endi foydalanaman deganda ularning xo'jayini unga orqadan zarba bermoqchi bo'ladi. Lekin qarangki, Bekyusel chaqnashdan foydalana oladi va uning hujumidan qochib qoladi. Bekyusel xursand bo'ladi, qolganlar esa hayratda qolib ketishadi. Ularning xo'jayinlari esa to'xtamang, uni quvlang deyishadi, chunki u bilardiki, chaqnashdan foydalangandan so'ng 2 soniya davomida harakatlana olmasdi va u Bekyuselga qarab hayron bo'ladi, chunki u hali ham yugurayotgan edi. Bu vaqt Bekyusel juda ehtiyotkorlik bilan deb u qoyadan chaqnash mahorati bilan sakrab o'tib ketadi va ular uni sakraganligini ko'rib, u aqldan ozganmi deb o'ylashadi va sehrdan foydalanadigan o'rniga chiqishni aytadi va ular oldinga chiqib, unga uzoqdan hujum qilishadi. Lekin u mohirlik bilan ularga chap beradi va u chaqnashdan foydalanib qochadi va eng oxirgi qismga kelganini tushunib yetadi. Bu yerdan o'tishning yagona yo'li chaqnashdan foydalanish kerak edi, lekin agar chaqnashning mukammal masofasini bilmasang, o'lishing angir mahol edi. Lekin agar u to'lsa, sehrgarlar bilan qochib ketardi. 20 ga yaqin suzuvchi toshlar mavjud edi. Agar 0,1 soniyaga ham xatolik qilsa, u o'lishini bilardi, ammo bu yerdan qanday o'tishni u bilardi. Muammo uning ortidan qolmayotgan odamlar edi. Omon qolishning yagona yo'li ularni o'ldirish kerak edi. Lekin o'zi ham ularni o'ldira olishiga ishonmas edi va ularni o'ldirish uni bezovta qilmasligini aytib, ularga hujum qiladi va chaqnash mahoratidan foydalanib uni o'ldiradi. Va u qochishda davom etadi va hayotga tushadi, chunki uni quvlashmayotgan edi. Keyin atrofga qarab shuni bildiki, unga 9 dan hujum qilishmoqchi edi va ular yana bir bor sehrdan foydalanib hujum qilishadi. Lekin u chaqnashdan foydalanib sehrlardan qochishga muvaffaq bo'ladi va sehr qo'llagan saqibchiga hujum qiladi va bir zarbada oyog'ini o'ldiradi. Shu payt taqibchilar xo'jayini unga qarab turganda, Bekyusel ularning xo'jayiniga hujum qiladi va muz bilan javob qaytarmoqchi bo'ladi, lekin Bekyusel chaqnashdan foydalanib qochib qutuladi va uning yonidagi yordamchisining kallasini olib tashlaydi va ularning xo'jayini qo'rqib ketadi. Bekyusel esa qotilona tabassum qilib qo'yadi va unga hujum qilishni boshlaydi va u qilichi bilan uning zarbasini to'xtatdim deb o'ylaydi, lekin Bekyusel uning to'g'ri yuragiga xanjarni sanchadi va Zumunga tajribaga ega bo'ldingiz deb aytadi va u o'rniga o'tirib oladi. Keyin o'ldirgan odamiga qarab, bu birinchi qotilligi bo'lgani sababli sal tushkunlikka tushadi va o'zini qo'lga oladi. Keyin undan turib, yelkasini qoqib, "Ha" deb baqiradi va puli yo'qligi esiga tushib, uning cho'ntagini kovlay boshlaydi va uning cho'ntagidan taxminan 2 million valyuta topadi va jarlikdan o'tish kerakligi esiga tushadi. Keyin boyagi sehrgarlar u yerda kimdir bormi deb baqishadi va u "Men shu yerdaman, hozir o'taman" deb baqiradi. Ular keyin "Bu yaqin atrofda ko'prik yo'q, kesib o'tgunizcha kutib turamiz" deyishadi. Keyin ularning bitta odam deydi, u o'tish uchun kamida 3-darajali restoran bo'lishi kerak deydi. Lekin u chaqnash orqali o'tishni boshlaydi va ular hayron qolishadi, bu nima deb. Keyin sehrgar qiz chaqnash deb javob beradi. Axir chaqnashning masofa va yo'nalishi noaniq-ku deb aytadi. Shu payt Bekyuselga olov hujumini qilishadi. Bular boyagi ikkita raqibchi edi. Bekyusel ularga qarab hayratda qoladi va yana hujum qilishganlarida Bekyusel muvozanatni yo'qotadi va yiqilishiga ozgina qoladi. Lekin chaqnashdan to'g'ri foydalanganligi uchun tirik qoladi va ular yana bir marta hujum qilishadi va boyagi qiz uni qutqarib qoladi va pastdagilar qo'llab qo'yib qochib ketishadi. Bekyusel bu vaqtgacha mashib chiqib, boyagi qizga rahmat demoqchi bo'ladi, lekin u qiz rahmat shartmas deb ketib qoladi. Keyin Zumunga yangi topshiriq beradi. Stella akademiyasiga o'qishga kirish.